Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate murojaatni kuzatib borayotganlar. Hozir bizda bitta yangi obyektimiz Toshkent viloyati Qibrayda joylashgan 3 qahramon postidan 3 km kirganda Guliston masjidiga yetmasdan joylashgan 4 sotixli yangi hovli. Hovlini maydoni 4 sotix, binoning kvadrati bo'lsa 300 kvadrat. 2 qavat va bitta podval var. Hozir to'liq ko'rsatib o'tamiz. Kiruvrishdan boshlab, kiruvrishimizda bitta vhodnoy eshik, darvoza, bemalol 3ta mashina sig'adi. Mahalla ham tinch, bemalol eshigini tegida ham mashinani qoldirsa bo'ladi. Bu binoyimizning bitta vidi. Keyin mana mana shunaqa zelona zonasi bor, juda chiroyli. Hozir endi orqa hovliga o'tib, orqa hovlini ham bitta ko'rsatamiz. Yo'l ichidan o'tiladi, mana shu yo'l ichidan. Ko'rayotganingizda bino o'rtada joylashgan. Ikkita tarafi hovli bo'yapti. Bu zalimizdan kirish chiqish orqa hovliga bu yerda tapchan qo'yib o'tiradigan joy va yozgi oshxona. Hozir uni ham ko'rsatib o'tamiz. Yozgi oshxonani ham bu yerda mana yozgi oshxonamiz. Binoimizning orqa tarafdan vida bitta va tashqari tarafdan sanuzel joylashgan. Endi uy ichiga kirib, hozir obzorni davom ettiramiz. Bu yerda podvalga tushishimiz mana bunaqa razdvijnoy qilib yopiladi, ochiladi. Yop qo'yiladi, ochiladi. Podvalni oxirida ko'rsatib o'tamiz. Hozir binoning ichiga kirishni tushuntiramiz oldi tarafidan. Oldi tarafdan mana kirishimiz bilan bitta katta hol joylashgan. Ko'rayotganingizdek, shunaqa bitta katta hol. Keyin bu holdan oshxonaga o'tiladi, dalafonlar qo'yilgan. Oshxonamizga o'tiladi. Oshxonada ham ko'rayotganingizdek, kuxurning garnitur bilan masjidgacha kelsa, bemalol ovqatlanib o'tiradigan joy bo'lsa bo'ladi. Va undan tashqari bitta katta hol bor, pasidenga o'tiradigan. Oshxonamiz bu. Ko'rayotganingizdek, hamma yoqda yarki aboylar, yarki eshiklar qo'yilgan, ko'zni charchatmaydigan. Ro'paramizda bo'lsa zal. Zalimizdan orqa hovliga oynali qaravatdi va boyagi eshik orqa hovliga chiqsa bo'ladigan eshik. Bu mana bitta zal. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu roditelskaya spalniya. Birinchi qavatda yotoqxona. Bu zinaning tagiga kichkina kladovaya komnata qilib qo'yilgan va birinchi qavatimizda sanuzel joylashgan. Bu kir mashinaning joyi bo'ldi. Va ko'rayotganingizdek, shunaqa bitta keng sanuzel. Endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatga chuqurishi bitta o'zingiz ko'ringlar, juda chiroyli chiqibdi. Ko'rib baho beringlar o'zingiz. Keyin bu mana zinadan chuqurishga oyna yopishtirilgan. Oyna xuddi ana keng xonani effektini beradi, juda chiroyli. İkinci qavatga chiqishimiz bilan bitta hol. Keyin bu yerda bitta zal desa ham bo'ladi. Yoki
kimga qanaqa misol uchun buni yotoqxona qilib ishlatsa bo'ladi. Bitta xona, balkoni bor o'zini. Balkoni bor. Balkonda mana xolini bitta. Keyingi xonamiz bo'lsa bitta bolalar uchun xona. Va ikkinchi qavatimiz uchun общий санузел. Uzun va dush va kabinalar bilan. Keyin bu yerda 3-chi xonamiz. 3-chi xona buni ham bemalol hamspalni bolalar uchun xona qilib ishlatsa bo'ladi. Va ikkinchi qavatdagi 4-chi xonamiz. Ikkinchi qavatimizda 4-ta xona bor va bitta kichkinagina xol bor joylashgan. Birinchi qavatimizda bo'lsa bitta zal, bitta spalni, bitta oshxona va bitta katta xol joylashgan edi. Real Estate Murat bize bu obyekti reklama verdik. Reklama asosida joyi egalaridan telefon nomerlarini yozib qo'yamizda to'liq ma'lumotga yana telefon orqali o'rasizlar. Hozir men bitta podvolni ko'rsatib o'tdim. Podvolda bitta katta xonamiz va kachelni joylashgan. Hozir podvolni ko'rsatib o'taman. Shunda mana podvolga tushirishimiz bo'ldi. Keyin tushganimizda da bitta mana shu xona. Bu yerda o'tiradigan joy yoki kladovka komnata qilib qo'ysa bo'ladi. Va bu xonamiz bo'lsa kachella. Ko'rayotganingizdek, isitish tizimi joylashgan joy. Real Estate Murod, hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Bu obyekt bizda reklama asosida bo'ladi.